Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, sizlar bilan yana Ikrom Halimov. Sizlarni yangi videorolikimizda ko'rib turganimizdan bog'oyatda xursandmiz. Bugungi videorolikimiz orqali QR kod haqida to'liqroq tushunchaga ega bo'lasiz degan umiddamiz. Xo'sh, bugungi kunda QR kodlar ko'pchilik uchun allaqachon oddiy narsaga aylangan. Lekin ko'pchilik aslida u haqida tushunchaga ega emas. Kunda yoki kunorada oq fonda sirli qora kvadratchalar reklama afishasi yoki plakatning burchagi, paketlar, jurnal sahifalari, shu kabi biznes kartalarda, tovarlar etiketkalarida ko'rishimiz mumkin. Xo'sh, bu belgi nima va u nima uchun kerak? QR kod mazmun mohiyati asosan ingliz tilidan olingan bo'lib, quick response so'zlarining qisqartmasidir. Uning o'zbek tiliga tarjimasi esa tezkor javob degan ma'noni anglatadi. QR kodni ishlatishni bilmagan har bir kishi bu savolni berish tabiiydir. QR kod juda ko'p ma'lumotni yetkazishda yoki undan foydalanish uchun ayniqsa qulay hisoblanadi. Ilk marta QR kodlar 1994-yilda Yaponiyaning Denso Wave kompaniyasi tomonidan ishlab chiqilgan. Bu kodning bosh afzalligi shundaki, u skanerlovchi uskuna yordamida oson va tez o'qish hamda kodlash imkonini beradi. Bugungi video rolimiz orqali esa siz osongina hech qanaqa ortiqcha harakatlarsiz QR kodni o'qishingiz yoki o'zingiz QR kod yaratishingiz mumkin. Unda videoni boshlaymiz. QR kod yasashimiz yoki o'qishimiz uchun bizga oddiygina Telegram bot yordam beradi. Hozir sizlarga bu botning nomini ko'rsataman. Mana shu bot. QR kod degan bot ekan. Qidiruv tugmachasini bosgan holda yozamiz. QR kod degan joy tashlab bot. Mana chiqdi. Mana o'sha ana shu bot inseriyatib bilan ana shu bot bizaga yordam beradi. Ya'niki o'sha rasmni rasmdagi QR kodni o'qiydi va sizga yuzingiz yozsangiz, o'sha yozuvni QR kodga aylantiradi. Kiramiz. Hozir noldan o'rgatish uchun tarix tozalab tashlaydik. Start, ya'ni boshlash tugmachasi bilan boshlaymiz. Aytyaptiki, bu yerga misol uchun QR kodni ko'rib qolsak, ko'chadan qayerdadir o'shani o'qish uchun oldin telefonga rasmga tushirib, mana shu botga yuborishimiz kerak bo'ladi. Oldindan tayyorlab qo'yganman, mana ushbu QR kodni yuboraman. Mana yubordim. Bu QR kodni tarjimasi Telegram kanalimni linkiydi, ya'ni TM Ikrom Halimov. Ana endi QR kod yasash qanday bo'ladi? QR kod yasash xuddi ushbu botga o'zingizning Telegram kanalingiz linkimi yoki YouTube kanal linkimi farqi yo'q, yoki yozuv oddiygina telefon raqami, o'shanaqa nimani QR kodi kerak bo'lsa, o'shani yozsangiz, sizlarga rasmini chiqarib beradi. Mana misol uchun oddiy tekst yozib ko'ramiz. Assalomu alaykum azizlar. Ushbu qisqagina matnimizni QR kodini olishimiz kerak. Yuboramiz botga. Bir necha soniya ichida bizga chiqarib beradi. Mana bu rasm. Bu assalomu alaykum azizlar matnining QR kodi ushbu ko'rinishda bo'ladi. Buni tekshirib ko'rish uchun qaytadan yana o'ziga yuborishimiz ham mumkin. O'ziga yuborsak yana o'sha matnni chiqarib beradi. Mana assalomu alaykum azizlar. Shu shunaqa gaplar, shunaqa oson, qiyin emas. Ellik boshqacha usullari ham bor. Ya'niki Google Play Market'ga kirib QR kod generator deb yozsangiz chiqadi.
QR kod skaner ile generator. Generatorda ikkalasi ham bo'ladi. Generator deb yozasizlar. Bir nechta ilovalar chiqadi. Buni bular ham yaxshi. Endi sizlarga ko'rsatgan usulim bu ilovalarsiz oddiygina Telegram bot orqali edi. Xo'p do'stlar, video kimgadir foydali bo'lgan bo'lsa, o'zingiz uchun video foydali bo'ldi deb hisoblasangiz, albatta videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni yodingizdan ko'tarmang. Assalomu alaykum, Halim bo'ldi. Keyingi videolarga qadar xayr, do'stlar.